Hammaga assalomu alaykum. Komiljon aka, Obidxon aka, Obidjon aka. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Rahmat. Rahmat, charchamayapsizlarmi o'zingizlar? Rahmat. Nima uchun yig'ilganimizni bilasizlar. Hozirgi kunda koronavirus, uning atrofidagi voqea, hodisalar, gap-so'zlar, har xil tahlillar, fikrlar bildirilyapti. Va mana shu yerda koronavirus tarqalishi, uni qanchalik asossizligi yoki bo'lmasa asosliligi, uni atrofida aytilayotgan gumonlar, tahlillar, aniq faktlar ikkita qarama-qarshi bir fikrlarni keltirib chiqaryapti. Masalan, tahlilchilar, ayrim tahlilchilar tomonidan bu aniq virus va buni tarqalishi tabiiy deb aytilsa, ayrim kishilar tomonidan bu ataylab uyushtirilyapti, buni orqasida boshqa maqsadlar bor va bu kimlargadir xizmat qiladi deb aytilyapti. Mana shu masala yuzasidan birinchi so'zni Komiljon akaga bersak, o'zlarining fikrlarini bildirib, tahlillarini aytsa, eshitsak, keyin qolganlarni eshitsak bo'ladimi? Bemalol. Komiljon aka, o'zi endi mani ko'p kuzatganlar bu haqda ko'p yozdimiz, koronavirus uni atrofida. Lekin bitta narsani aytib o'tishim kerak, o'zbek segmentida birinchi bo'lib virusdan ogohlantirgan, ya'ni misol uchun o'sha Xitoyga bormaslikni taklif qilgan odam manman. O'shanda ko'pchilik kulgan edi bu narsadan, jiddiy narsa emas deb qarashdi. Vaholanki Uxanda haqiqatda jiddiy va haqiqiy virus chiqqan edi. Uni men o'sha vaqtda ham tasdiqlaganman. Keyin bu Yevropaga ko'chishi esa mana o'sha shaxsiy tahlilim bo'yicha endi o'yin borasiga o'tib ketdi. Chunki agar e'tibor qiladigan bo'lsak, men bir narsani o'zi tekshirdim. Yevropa davlatlarida statistika bo'yicha o'limlar sonini agar ko'radigan bo'lsak, misol uchun har oyda yoki har kunida o'sha Italiyada o'ladiganlar soni o'tgan yilgisini bilan hozirgi yilgisini taqqoslasak, deyarli farq katta emas. Misol uchun 30-40 kishiga razlitsa qiladi, ya'ni farqi bo'ladi. Agar koronavirus hisobiga kuniga misol uchun 300 ta odam o'layotgan bo'lsa, o'zi misol uchun doimiy o'limga ya'ni 300 ta odam qo'shilishi kerak bo'ladi. Bu narsa o'sha Italiyada kuzatilmadi. Bu faqat Italiyada emas, umuman Yevropa davlatlarida o'sha narsa o'zgarmadi. Go'yoki misol uchun odamlar faqat koronavirusdan o'layapti, qolgan kasalliklardan o'lmayapti degan nima deydi, xulosaga kelasiz. Mana birinchi shubham shu yerdan ketadi doimiy. Chunki o'zi statistika belgilaydi-da. Endi hozir bir xil aytayotganki, o'sha statistikalar berilgan statistikalar keyinchalik yana o'zgartirilayotganmi. Hozir yana shu narsani tekshirib ko'rganlar nima deydi, o'zgarayotganini ko'ryapti. Oldin boshqa statistika berildi. Oradan bir oy o'tib o'sha statistikalar oshyapti-da, ya'ni qo'shib qo'yilayotgandek bo'ladi. Shu tomonlari уже birinchi koronavirus atrofidagi уже shubhaga olib keladi mana. Davom etasizmi? Mayli, qani bular ham gapirsin, keyingi shunga qarab endi xulosa qilamiz-da. Komiljon aka, bo'lmasa men bitta narsaga aniqlik kiritib ketay. Adashmasam, mana shu sizni yozgan tahlillaringiz, sizni chiqishlaringizdan ilhomlangan yoki bo'lmasa xulosa qilgan, fikrlagan Miraz aka, o'sha dizayner tanisangiz kerak. O'zini chiqishida aytdiki, bu narsa uyushtirilyapti va hattoki buni signali bir necha yil oldin boshlanganida o'sha hamma tovuq boqish kerak uyda degan gaplar eslaringdami? O'sha paytdan boshlangan buni signali. Odamlar buni bilgan, o'sha tepada turadigan odamlar degan bir ishorani berdi. Va hattoki O'zbekistonda ham umuman hamma joyda mana shu statistika, siz aytayotgan statistika to'g'ri berilmasligi, deylik, prezident administratsiyasi o'sha matbuot. Endi o'zi bitta narsani tushunish kerak, mobilizatsiya deb. Bizning O'zbekistonda bu narsa unaqa qaralmasdi shu paytgacha, lekin o'sha uyda tovuq boqish yoki uyda misol uchun o'sha tomorqalarni hisob-kitob qilish, mevali daraxtlarni hisob-kitob qilish bu mobilizatsiya hisoblanadi. Nimaga deyilsa, misol uchun har xil vaziyat, fos major yoki urush vaqti bo'lib qolsa, ya'ni misol uchun chegaralar yopilib qolsa, muayyan bir sohalar ishlamasa, xalq o'zini o'zi ta'minlab turish kerak, o'zini o'zi boqish kerak. Misol uchun tomorqadan foydalanadimi yoki chorvalardan foydalanadimi, ya'ni xalqda o'sha qiyinchilik bo'lishi kerak emas oziq-ovqat. Bu o'zi normal holat, buni o'zi bo'lishi kerak hamma davlatlarda. Lekin hozirgi yangi jamiyat shunaqaki, bizda hamma narsani supermarketlar,
yoki tashqi bir o'sha distributorlar taklif qilgani uchun bizda bu narsalar endi yo'qolib boradi. Misol uchun Toshkentda hozirgi kunda tomorqaga ishlasa ekilmasa kerak. Bizani yoshligimizda misol uchun biz doim pomidor, bolg'ariski va shunaqa narsalar ekilgan. Bu normal qabul qilingan. Nu hozirgi oxirgi 20 yillikda bu endi urfdan chiqdi. Bu narsani misol uchun men tasodif deb o'ylamayman. Bu narsa misol uchun ba'bir bular o'sha siyosiy tepada turganlar bizdan ko'ra ancha aqlli ham deb hisoblayman va ular kelgusi bo'ladigan 3 yillik, 4 yillik o'sha ob-havoni, siyosiy ob-havoni yaxshi bilishadi, ko'ra bilishadi. Bu narsa misol uchun bu narsani ko'ra bilishgan va bu faqat aniq koronavirus holida kelishini bilishmagan bo'lsa ham, lekin shunga o'xshash holatlar bo'lishini taxmin qilishgan deb o'ylayman. Shuning uchun ham shu narsalar bizda oxirgi 2 yilda juda jiddiy e'tibor qilindi. Siz bir marta qilgan chiqishingizda aytgansizki, sog'liqni saqlash o'sha tashkiloti bu masalada koronavirusga bunchalik darajada shov-shuv qilmasliklari haqida o'zlarini fikrlarini, xulosalarini bergan deb aytgan edingiz. Hali ham o'sha fikringizdamisiz? Yo'q, endi qarang, bu yerda o'sha boshida Uxanda bo'yotganda buni shov-shuvga ko'tarmanglar deb rasa epidemiologiya bo'limi aytdi. Aynan pandemiya bo'yicha. Keyin o'sha pandemiyani rahbari, o'sha misol uchun Jahon sog'liqni saqlash tashkilotida pandemiyalar bo'yicha alohida tashkiloti bor, ya'ni addel deydimi, shunaqa. Shuni rahbari hozir ismi yodimdan ko'tarildi. Shu odam o'ldi to'satdan mana shu vaziyatlar orasida. Shu odam o'lgandan keyin ozgina o'tmasdan Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti pandemiya deb qabul qildi. Endi vaholanki agar pandemiya deb e'lon qilinishi kerak bo'lsa, o'zi bir taxminan dunyoni bir 5% aholisi shu narsa bilan kasallanish kerak. Shundan keyin pandemiya deb e'lon qilish kerak. Agar o'sha misol uchun sog'liqni saqlashni o'qib chiqsangiz, o'sha normasi bor. Lekin bu 1%ga yetar yetmas holatida pandemiya deb e'lon qilishdi. Endi hozir buni sog'liqni saqlash vazirligi aytayotganki, biz bu narsani nazoratga tezroq olish uchun e'lon qildik deyapti. Mana shu joydan biz bilsak bo'ladiki, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti avval bu epidemiyaga qarshi edi, bu narsani targ'ibot qilinishiga. Keyin bu narsani odamlar orasida o'sha men aytib o'tgandek fobiya darajasiga chiqqandan keyin endi bu narsani ular o'sha nazoratiga oldi. Ya'ni bir narsani qaytara olmasangiz, bir narsani to'xtata olmasangiz, siyosatda shunaqa narsa bor, uni nazoratga olish kerak bo'ladi. Ya'ni o'shuni o'zligi endi qachon tugashigacha kerak bo'lsa, o'sha bularni qo'lida qoladi endi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti. Yana qanday fikrlaringiz bor? Masalan, aynan shu koronavirus holati aniq hozir statistikalar bo'yicha emas, qaysidir kuchlar yoki qaysidir kimlardir tomonidan uyushtirilayotganligi haqida. Endi koronavirus umuman o'zi mana shunaqa global narsalar bitta sabab bilan uyushtiriladi. Odamlarni qayta nima formatlash ongini. Bunaqa katta ishdan keyin misol uchun hozir eski qadriyatlar mana oxirgi qadriyatlar bizda qachon shakllangan edi? Ikkinchi jahon urushidan keyin dunyoda yangi qadriyatlar shakllangan edi. Mana shu qadriyatlar hammasi hozir xuddi o'sha quvurga bir hojatxonaga oqizib yuborilgandek bo'ladi. Va odamlarda yangi qadriyatlar boshidan yoziladi yoki tiqishtiriladi. Bu narsani hozir ko'rib turibmiz. Misol uchun oddiy bizadagi o'sha to'y yig'in marosimlari ancha o'zgardi. Endi buni qachon ruxsat berishi noma'lum va bu eski holida qaytmaydi. Misol uchun hozirgi kunda ovqatlanish bizadagi madaniyati misol uchun o'z-o'zidan ta'sir qildi. Endi misol uchun ertaga qachon ochilishi noma'lum. Obshiy pitlarga ruxsat berilsa ham, juda ham ko'p obshiy pitlar qayta ochilmaydi deb hisoblayman. Chunki ular bankrot holatida bo'ladi. Shunaqa qilib, kichkina holatdan katta holatgacha butun sistema o'zgaradi. Oddiy misol uchun hozirgi kunda avia sistemasi ham butkul o'zgaradi deb o'ylayman. Chunki o'sha avia qatnovlari endi biroz qiyinlashadi oddiy odamlar uchun. Muayyan bir shaxslar uchun bu eski holatda qolishi mumkin, lekin men aytayotgan narsam bu asosan o'sha 90% xalq uchun bu avia qatnovlar baribir ancha bu yoqqa og'irlashadi, ruxsatlar og'irlashadi. Endi men bu haqda hozir bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bir maqola qilgan edim, sotsializmga qadam qo'yganmiz deb.
Bu narsa bu pandemiyanın en katta zararı bu kapitalizmni tugashiga bo'lgan signal. Kapitalizm butkul tugayapti. Kapitalizm o'zi nima edi desa, kapitalizm bu tenglik edi. Misol uchun odamlar kapitalizm orqali o'zi xohlagan bir insonni davlat rahbari sifatida saylash mumkin edi. Yoki cho'mchigida muayyan bir jamg'armasi bo'lsa, uni biznes qilib boyish mumkin edi. Endi kelayotgan yangi sistema esa korporatsiyalarniki bo'ladi. Bu korporatsiyalarda shunaqaki, faqat monopol katta-katta gigant korporatsiyalar yashaydi. Kichik firmalar, misol uchun tashkilotlar yoki korxonalar sekin asta sinib ketaveradi. Ular boshqa bozor anaqasida, mana shunaqa pandemiya yoki boshqa raqobatlarda sun'iymi, tabiiymi holatda yutqizib ketaveradi. Mana shu tomondan bizda o'sha dunyoda umuman totalni o'zgarish bo'yapti deb hisoblayman. Mana qisqacha bir fikringizni bildiring. O'zbekistonda ham bo'lmasa hozir qanday holat? O'zbekiston ham hozir o'sha yolg'onni davom ettiryapti deb hisoblaysizmi? Endi bu yerda qarang, bitta nozik masala bor-da. O'zbekiston bir shunaqa davlatki, men doim aytib o'tganman, siyosiy maydonda o'zini fikriga ega davlat deb hisoblamayman. Buni hozir ko'rib turibmiz vaziyatdan. Shuning uchun ham O'zbekistonda bo'layotgan ishlarga men rostligiga ishona olmayman. Bu birinchi narsa. Keyin o'sha misol uchun Lukashenkoni ham agar gaplarini e'tibor qilsang, ko'pchilik ularni ahmoq deb yoki boshqa narsa deb aytishyapti. Bu ham bir noto'g'ri narsa, chunki bunaqa darajadagi odamlar hech qachon ahmoq bo'lmaydi. Garchi bizga ahmoq bo'lib ko'rinsa ham, klovn rolini o'ynasa ham, ancha aqlli odamlar bo'lishadi. Yana bir kulgili holat bizani Shvetsiyaga solishtirishyapti. Shvetsiyadagi odamlar, misol uchun davlat rahbarlari yoki meditsinasi bizanikidan ko'ra ancha sust ishladi yoki bizdan orqada yoki biza ulardan yaxshi bo'ldik deyshadi. Bu narsalar ham noto'g'ri deb bilaman, chunki ular ancha juda ham kuchli, bizdan ancha oldindagi davlatlar va ular o'ylaymanki qilgan qarori, ya'ni o'sha misol uchun koronavirus kelgan bo'lsa, biz u bilan baravar yashaymiz va baravar yengamiz dedi, karantin e'lon qilmaymiz dedi. Shu tomonlardan O'zbekistonda ham misol uchun karantin e'lon qilmasdan turib, mana shaxsiy fikrim bu, bizga baravar olib ketishimiz kerak edi. Shunda bizga katta iqtisodiy yamadan qutulib qolardi. Hozir bizda oldinda iqtisodiy yama kelyapti. Buni hozir ko'pchilik bilmayapti. Hamma 2008-yilga, 2009-yilga ipotechnik krizis bilan adashtiryapti. Bu yerda hozir unaqa krizis bo'lmaydi. Bu yerda shunaqa kriziski, bu milkiydan tortib, kichkina odamdan tortib, oddiy odamdan tortib, katta korporatsiyalargacha ta'sir qiladigan krizis. Shu tomondan men bizga bo'yotgan narsalarni va holatlarni ozgina nima deydi, konspirologik tomondan yondashishga majbur bo'lmoqman. Chunki bu narsalarni isbotlab bo'lmaydigan holatda, to'g'ridan to'g'ri dalil bilan. Rahmat. Obidxon aka, mana hozir dunyo bo'yicha ko'proq gaplashdik, dunyodagi holat bo'yicha gaplashdik. Siz mikrobiologsiz, virusologsiz. Mana o'zingizning fikrlaringizni bildiring. Endi avvalambor Komiljon, sizning gaplaringizga men mutlaqo qo'shilmayman. Chunki bu koronavirus degan baloni birinchi bo'lib 2 fevral kuni bu sohada hazillashmaslik, bu juda ham seriozli narsaligini men BBC O'zbek xizmati orqali aytganman, lekin bunga hech kim e'tibor bermadi. Bu narsa nima uchun O'zbekistonda bu narsani zudlik bilan oldini olish tavsiya qilindi va mana shu radikal usul qo'llanildi? Birinchi shu savolga javob beraman, undan keyin dunyonikiga o'tamiz. O'zbekiston nima uchun? Mana O'zbekistonda hozir shu uyingizdan chiqib har qanday oziq-ovqat bozoriga borsangiz, viloyat, har qanday viloyat, Namangandagi Chorsu bozori, Qashqadaryo Shahrisabzdagi yangi bozor, Samarqanddagi Siyob, Navoiydagi markaziy bozor, Toshkentdagi Chorsu bozor yoki Qo'yliq va Yangioboddagi Sharabara bozoriga borsangiz, haligi joydagi antisanitariya dunyoning biror davlatida yo'q. Afg'onistonni, men dunyoning rivojlangan davlatlarini e'tiborga tutaman, Afg'onistonni emas yoki boshqa Efiopiya davlatini emas. Mana shu joyda bu virusni tarqalishi shamol tezligidan ham tez bo'lib ketishi mumkin.
bu birinchidan. Bir-biriga yaqinlashish, quchoqlashib ko'rishish bu bir. Ondan tashqari avtomobil yo'llaridagi ahvollar, insonlarni sanitariya gigiyena qoidalarini unutib qo'yishganligi. Mana shuning uchun ham zudlik bilan chora ko'rildi. Radikal chora ko'rildi. Albatta siz bilan qo'shilamanki, choralar ozgina bo'rttirib ham yuborishdi. Ehtimol shu narsa kerakdir, men ichida bo'lganim yo'q. Lekin men har doim, har oktyabr oyida men obichon bilanlar O'zbekistonga borsam, mana shu milliy bozorlarimiz, stixiyaviy ovqat sotish joylarida ahvolni ko'rib juda ham achinaman. Insonlar o'sha joydan olib tamaddi qilishadi. Hattoki ko'chada aeroportdan oldiga olib kelib choy sotadigan xotinni ko'rsangiz, piyolasini normal yuvilmagan, lekin odamlar o'shani olib ichishadi. Yoki har qanday barga kirsangiz ham idish yuvadigan xonasiga kirsangiz, belgilangan tartibda emas. Sanitariya epidemiologiya sohasi O'zbekistonda 91 yildan keyin umuman tashlab qo'yilgan. Bu narsaga men ochiq oydin aytaman. Chunki sanitariya epidemiologiya sohasi bilan gigiyenistik sertifikat degan narsa bor edi. Shu chiqqanda men Said Murod aka Saidaliyev bilan qancha janjallashganman. To'g'risi o'sha paytda. U kishi juda yaxshi tanidi, juda ham katta janjallar qilganman men. Ammo mafiya besmertni. Endi dunyoga keladigan bo'lsak, mana bugunga kelib jami bo'lib bu kasallikka chalinganlar soni 6.5 millionga yetdi. Hozir men sizga asosiy beraman, oddiy gripp bilan bu koronavirus bilan nimaga bunchalik vahimaliligini. 6.5 millionga yetgan bo'lsa, o'lganlar soni ham 0.5 millionga yaqinlashib qoldi. 400 ming desam bo'ladi. Hozir buni akkruglatganda Amerika Qo'shma Shtatlari oldinda, undan keyin Braziliya, ammo men aytamanki, bu Rossiya. Rossiyada informatsiya to'liq chiqmayapti. Nima uchun mana dunyoda hozir bir necha kasalliklar bor, biroqga vaksina ishlab chiqilmagan. Bu qand kasalli, rak kasalli, VIH, SPID, gepatitni yana ikki turiga vaksina yo'q. Ammo bu kasallikdan epidemiya tarqab ketishi mumkin emas, chunki buni oldini olish mumkin. Buni insonlarni immunitetini ko'tarsa, u insonlar siz bilan bizga o'xshab tepa-teng yashashi mumkin. Biz bilan tepa-teng o'sha jamiyatda soliq to'lovchi yoki soliq yig'uvchi bo'lib ishlashi mumkin. Yoki tibbiyot sohasida ham ishlashi mumkin. Oziq-ovqat sanoatida ham ishlashi mumkin. Ammo bu koronavirusga chalingan insonni insonlar orasiga qo'yib yuborib bo'lmaydi. Birinchi sabab omili u qayerga qo'li bilan tegsa, yoki qayerda suv ichsa, yoki qayerga tupursa, qayerda tahorat qilsa, qayerda yuzini yuvsa, ana o'sha joyda million-millionlab viruslarni qoldiradi. Virusni ta'riflab berishimni men sizga hojati yo'q. Virus bu juda ham kichkina narsa, bakteriyaning 1/1 qismi. Bir joyda bakteriyani biz nohot deb oladigan bo'lsak, ana nohotni 100 ga bo'lsak, shuni bir qismi bo'ladi. Bu ikkinchi masala. Dunyoni jahon sog'liqni saqlash tashkiloti fevral oyida favqulodda holat e'lon qilgan, agar bilsangiz. Lekin pandemiya deb keyinroq e'lon qildi. Favqulodda holatni bu birinchi e'lon qildi bular. Ammo shu joyda jahon sog'liqni saqlash tashkilotini birinchi eng katta aybi shundaki, Uxanda bu narsa tarqalganda ana o'sha joyga hammani jalb qilmadi. Butun dunyoni jalb qilmadi. Mana shu jahon sog'liqni tashkilotining birinchi aybi. Esingizda bo'lsa, SARS bo'lganda hamma kuchli Xitoyga tashlandi, Xitoydan tashqariga chiqmadi. Yoki Koreyadagi gripp bilasiz, Koreyadagi grippda ham Koreyani o'zini izolyatsiya qilindida tashqariga chiqmadi. Ebola nima o'zim ichida bo'ldim. Ebola Afrikadan tashqariga chiqmadi. Birorta ham Ebola Shimoliy Amerikaga yoki Yevropaga yetib kelmadi. Ebola eng xavfli edi bu epidemiyalar ichida. Koronavirus Ebolani oldida hech narsa emas. Ammo Ebolani to'xtatib qolindi. Shuning uchun men shuni aytamanki, O'zbekistonni olib borgan koronavirusga qarshi olib borgan siyosati to'g'ri bo'ldi, ammo juda ko'p joylarni oshirib ham yuborishdi. Albatta Shvetsiyani siyosati ham to'g'ri, ammo Shvetsiyani upushenasi ham ko'p. Undan tashqari
Amerikani olib borayotgan siyosati ham koronavirusga qarshi juda ham to'g'ri, lekin juda ham ko'p upushinalar bor. Bularni masalan uchun O'zbekistondan o'rganish mumkin. Albatta O'zbekistonda koronavirus boshlangan paytida ko'krakka urgan insonlar koronavirus oktyabr may oyida chiqib ketadi bizdan. Iyun oyi koronavirus oshgan sari oshib boryapti butun dunyoda. Ana o'shanda ko'krakka urgan mutasaddilar 25 dona O'zbekiston aholisi uchun 25 dona IVS bor ekan. Shu bilan koronavirus kutib olmoqchi bo'lishdi. Davlat rahbarini ham aldashdi. IVS narxi umumiy qilib obrazni qilib aytadigan bo'lsa, IVS narxi noyabr oyida 1000 dollar bo'lsa donasi. Ehtimol men aniq narxini bilmayman. Hozirga kelib bitta IVS narxi 5000 dollar, 5 barobarga ko'paydi. Lekin O'zbekiston majbur o'shani sotib olishga. Mana shu narsani dekabr oyida prezidentga maslahatchilar, Alisher Sadullayevga o'xshagan maslahatchilar shuni kirib aytganida 1000 ta, 2000 tasini olib kelib qo'yardi, iqtisod bo'lar edi. Bu ham iqtisod, ammo shu narsa qilinmadi. Juda ham ko'p upushinalar qildi, lekin buni prezident irodasi bilan shu narsadan qimmat bo'lsa ham tiklandi. Obidjon aka, siz ham O'zbekistonda yashaysiz, mana Toshkentda birga yashaysiz. Siz boshqa tumanda, men boshqa tumanda. Komiljon aka ham Toshkentda yashaydi. Komiljon aka ham mana o'zini fikrini bildiryaptiki, O'zbekistonda ham o'sha koronavirus holati aniq faktlariga bir tayanmagan holda oborilyapti holatlar, ishlar, voqealar deyapti. Siz qanday fikr bildirasiz? Endi bu yerda men masalani ikkita qismga ajratgan bo'lardim. Koronavirus bu kasallik nuqtai kasallik ekanligini hisobga olsak, tibbiy muammo tibbiy muammoni tibbiy tomonini faqat tibbiyot xodimlari muhokama qilinishiga qo'yib bersak to'g'ri bo'ladi. Va ikkinchisi unga ko'rilayotgan chora-tadbirlar, ya'ni siyosiy qarorlar qanchalik to'g'ri yoki boshqa. Mana shu qismini umuman aholi muhokama qilsa balkim o'rinli bo'lar, chunki tibbiy tomonlarga ham o'tib muhokama bo'layotgan holatlarda adashish ko'p bo'layotganini ko'p kuzatyapmiz. Shu nuqtai nazardan ham tibbiyot sohasi vakili sifatida ham faol bir inson sifatida aytishim mumkinki, O'zbekistonda ko'rilgan chora-tadbirlar noto'g'ri bo'lmadi. To'g'ri bo'lgan o'sha karantinni kiritilishi, choralar, o'sha izolyatsiya, o'zini o'zi izolyatsiya qilish choralari to'g'ri bo'lgan deb o'ylayman. Bu natijada kasallikni birdan kengayib ketib, talofat og'irlashib, aholining juda katta qismi o'limga olib kelishi mumkin bo'lgan holatni oldi oladi. Bu jihatdan nafaqat O'zbekiston, umuman karantin choralari kiritilgan davlatlarning hammasi qadamni to'g'ri qo'ygan deb o'ylayman. Shu jihatdan bular aytgan ba'zi masalalarga, Komiljon aka aytgan ba'zi masalalarga qo'shila olmayman. O'zbekistondagi holat masalasi bo'yicha mana shu berilayotgan statistikalar, ko'rsatilayotgan bemorlarning holati siz to'g'ri deb qabul qilasizmi yoki sizda ham shubha bormi? Xo'p, raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, taxminan 100% hozir aniqlanayotgan insonlardan taxminan 80%ga yaqini tuzalganligi e'lon qilinyapti va bu ko'rsatkichlar o'sha dunyodagi boshqa davlatlardagi raqamlardan keskin farq qilmaydi. Faqat bitta raqam kamlik qilyapti, bu o'limlarni soni O'zbekistonda kamroq ko'rsatilyapti yoki kamroqdek ko'rinyapti. Buni sababi men o'ylaymanki, O'zbekistonda faqat koronavirus tashxisi bilan yotkizilgan, davolangan va o'sha ahvoli yaxshilanmay vafot etgan insonlargina koronavirusdan o'lgan deb qayd etilyapti. Vaholanki ba'zi o'sha tibbiyot rivojlangan statistikani to'liqroq, aniqroq berishga harakat qilayotgan Yevropa davlatlari yoki g'arbiy mamlakatlarning aksariyatida shubha gumonga borgan va vafot etganlarni ham tekshirish amaliyoti o'tkazilayotgan ekan va siyosiy qarorlar bu hukumatlarni o'sha jarayonga, ya'ni muammoga qarashlaridan kelib chiqadi desak to'g'ri bo'ladi. O'sha Shvetsiya misolida karantin kiritish shart emas deb hisobladi va bu mas'uliyat o'sha hukumat, shu qarorni qabul qilgan hukumatda qoladi, uni ketdan kelib chiqadigan oqibat. Shu jumladan karantin kiritgan, karantin joriy qilgan va undagi chora-tadbirlarni belgilagan O'zbekiston va boshqa davlatlardan kelib chiqadigan yutuq va oqibatlar o'sha hukumatlarni mas'uliyatida qoladi. O'ylaymanki, bu har bir hukumat va insoniyat uchun yaxshigina sinov bo'ldi.
Obidxon aka, sizdan bir narsani so'ramoqchi edim. Mana o'tgan safar bir marta shu koronavirus haqida gaplashganimizda, aynan mana shu virusni paydo bo'lishida inson omili borligi haqida ham o'zingizda bir fikringizni bildirgan edingiz. Albatta, bu fikrga ham albatta o'rin bor, lekin bunga hozircha isbot yo'q. Albatta, har xil versiyalar ko'rib chiqilyapti hozir. Mana Amerika Qo'shma Shtatlarida maxsus komissiya ishlayapti, inson omili bor yoki yo'qligi to'g'risida ish olib borilyapti. Hattoki buni juda ham ko'p Rossiya matbuotida ham ko'p aytib o'tildi. Albatta, bu fikrga ham o'rin bor. Chunki qarangda, mana shu virus har bir klimatga mutatsiya bo'lib boryapti. Boyaman bir gapni esimdan chiqib ketibdi. Bu Komiljonga eslatib o'tishi, nima uchun oddiy grippdan bir yilda million odam oladi yoki 500 ming, yarim million odam oladi? Bu virusdan bor yo'g'i 400 mingga yaqin odam o'ldi. Nima uchun bunchalik vaqtni qo'rqityapsizlar degan savollari ham o'rinli bo'ladi. Men shu narsaga javob bermoqchiman, uzil kesil. Bir eng qisqa javobim shuki, oddiy grippning davosi bor. Buni davosi yo'q hali. Mana shu javob. Agardaki buni hozir to'xtatib qolmasak, ertaga millionlab, milliardlab insonlardan bo'lib ketsa, buni oldida 19-asrning boshidagi ispanka holva bo'lib qoladi. Ispanka tarqalgan paytida ispan meditsina bunchalik rivojlangan emas edi. Hozir bu kasallikni biz to'xtatib qolganimiz birinchi sababi meditsinaning rivojlangani. Endi Shvetsiya misolida bir narsani gapirib o'tamanki, Shvetsiya misol uchun mana bizni Kanada yoki Yevropaning ayrim davlatlarida o'tdi, mana radikal karantin chorasi qo'llanilmadi. Ammo o'sha insonlarni ishini yo'qotgan har bir insonlarni mablag' bilan ta'minlab qo'ydi. Insonlarga aytdi, uyingda karantinda o'tirdi, insonlar o'tirdi. Endi radikal karantinga olingan davlatlar insonlarni mablag' bilan ta'minlamadi. Shuning uchun kuch bilan karantinga o'tiribdi. Masalan, O'zbekiston. Mayli. Qo'shimcha shundan iboratki, hozir Obidxon aka gaplariga bir ozgina tuzatish kiritib ketaman. Tomoshabinlardan noto'g'ri xulosa kelib chiqmasligi uchun tibbiyot xodimi sifatida Obidxon aka aytmoqchi bo'lgan narsa, ya'ni davosi yo'qligi, standart davosi mavjud emas. Simptomatik davo amalga oshirilmaydi. Ko'p kasalliklarda standart davo mavjud bo'lganligi uchun o'sha davo choralari qo'llaniladi. Koronavirus bilan bog'liq bo'lgan klinik ketishda hozir standart davo yo'q. Shu nuqtai nazardan kasallik holatidan kelib chiqqan holatda simptomatik davo amalga oshiriladi. Shu nuqtai nazardan to o'sha standart ishlab chiqilgungacha ma'lum bir kasallik asoratlanishi yoki ma'lum bir kasallikda vafot etish holati kuzatilishi mumkin. Endi to'g'ri gapni gapirdilar. Endi dunyoni 3-4 davlatdan misol keltirib o'taman. Misol uchun mana Amerika Qo'shma Shtatlari har bir insonga boy kambag'alligidan qat'iy nazar $1,200 pul ajratdi. Kanada hukumati barcha ishini yo'qotgan aholiga $2,000 berdi. Xalqaro ichki studentlarga $1,200, tashqaridan kelib, turist bo'lib kelib, mehmonga kelib keta olmagan insonlarga $500 va meditsinasini bepul qilib berdi. Mana shu vizitorlarga. I hammadan iltimos qildiki, ijtimoiy masofa karantin saqlaydi. Hamma saqladi. Buni hamma quloq soldi. O'shaning uchun radikal chora ko'rilmadi. Yangi Zelandiya davlatida 23 milliard pul tashadi xalqqa. Aholisi bor yo'g'i 5,800,000. 2019-yilda to'langan barcha soliqlarni hammaga qaytarib berdi. Korporatsiyalarga ham, jismoniy shaxslarga ham. Va undan tashqari har bir insonga maosh belgiladi, oylik. Men aytgan summalar oylik hammasi, har oyda maosh belgiladi 23 milliard 5 million aholiga. Yangi Zelandiyaning 1 dollari Amerika dollari bilan bir xil. Ehtimol ozgina kuchliroq. Avstraliyada ham mana xuddi shunaqa holat bo'ldi. Buyuk Britaniyada ham mana insonlarni pul bilan ta'minladi. Lekin ular radikal karantin o'rnatmadi. Sababiki insonlar qonunga bo'ysunadi.
qonun pulni berdimi, mana davlatimiz pul berdi, uyimga borib o'tiray dedi. Bu karantinga olinishi, karantin choralarini ko'rilishi juda ham to'g'ri. Hattoki Uxanda karantinga olinganda logistikani ta'minotni Xitoy davlati ta'minlab qo'ydi 100%. Hech kimni uyiga karishka piyoza borib bermadi. Har bir narsani ta'minlab berdi. Buning uchun mana shu narsalar O'zbekistonda amalga oshirilmadi. Shuning hisobiga endi boyagi sizni savolingizga qaytadigan bo'lsam, inson omili qo'shilgani to'g'risida juda ham ko'p bu fikrlar bor. Bu narsaga o'rin bor, lekin hozircha bunga asosimiz yo'q. Albatta bu to'g'risida ishlar olib borilyapti. Chunki bu narsa o'sha yovvoyi hayvonlardan Uxanni o'sha nima deydi, mori produkti bozoridan chiqib ketgan degan gaplar bor, lekin bu noto'g'ri, mutlaqo noto'g'ri, chunki ana o'sha hayvonlarni Xitoylik insonlar bir umr yeb kelishgan. Bir umr yeb kelgan har bir o'sha hayvonlarni oldin ham sotib olib yeyishganda, nima uchun o'sha paytda insonlar bu kasallikka chalinmadi, birdaniga hozir chalinib qoldi. Bundan tashqari yana bir asos borki, Uxanda juda ham katta mikrobiologiya laboratoriya bor, dunyodagi eng katta laboratoriya o'sha yerda. Mikrobiologik virusolog laboratoriya bor. Ana o'sha yerda. Buni ham nima qilib bo'lmaydi. Lekin insonlarga bu narsani inson omili bilan tarqaldi deyishga hali juda ham vaqtli, lekin bunga ham asos bor. Albatta olimlar ishlashyapti, maxsus xizmatlar ishlashyapti. Albatta bunga ham bir kun javob bo'ladi. Ha yoki yo'q degan. Komiljon aka bildirgan fikrlaringizni orasida mana shu koronavirus tarqalishi masalasida bu ataylab tarqatilyapti degan fikrlarga ham qanaqadir ishora bergansiz. Yoki bo'lmasa bu tarqalmagan joylarga ham qaysidir ma'noda tarqaldi qilib ko'rsatishga yoki bo'lsa haqiqatan ham kimdirov borib tarqatyapti degandek bir ishorali gaplarni aytgansiz. Da, yo'q, bu narsada to'g'ri deb bilaman. Masalan, shu Uxanda nimaga unaqa deb aytdim? Chunki bular hozir akamiz aytganlaridek olib ekan, bu narsa men ham ishonaman qanaqadir hayvonlardan yoki nimalardan tarqaganligidan. Bu narsani ataylab qilingan sababi o'sha Xitoy bilan Amerikani oxirgi 5 yillik davomidagi urushi deb bilaman. Chunki oxirgi masalan uchun o'sha Huawei kompaniyasiga qarshi bosim, o'sha Google'ni, keyin yana boshqa savdo sotiq tomonlardagi kurashi juda ham avj olgan edi. Juda ham bir tig'iz vaqti keldi va albatta Trampning impeachmenti. Ya'ni Trampni o'zi kelishdan asosiy maqsadi nima edi? Shu Obama qilmagan ishni qilish kerak edi. Ya'ni katta bir muammo chiqarish kerak edi. Obama o'sha biz bilamiz, o'tgan davr davomida bunaqa katta global ravishda to'qnashuv bo'lmasligi uchun hamma narsani qildi, qo'lidan kelganini. Balki shuning uchun ham Nobel mukofoti berishgandir tinchlik uchun. Haqli ravishda demoqchiman. Ikkinchi tomondan o'sha urushni oxirgi zarbasi, ya'ni o'sha Xitoyga ikkita tomondan bo'ldi. Ya'ni birinchisi o'sha moliyaviy inqirozga uchradi, virus sababli va imijiy zarar ham ko'rdi. Ya'ni Xitoy o'ziga yarasha brend edi dunyo miqyosida. U o'zini mahsulotlari, o'zini xizmatlari bilan dunyoda ancha tomonidan xizmat qiladi. Mana shu tomondan hozir Xitoy juda jiddiy zarba ko'rdi. Men keyin misol uchun hozir aytishyapti, Xitoy oyoqqa turib oldi deb bunga qo'shilmayman. Kelgusi 5 yilda hali oyoqqa turishi ham dargumon, uni o'sha yaxshi analitiklar buni aytayapti. Bu juda zarba kuchli bo'ldi. Hozir imijiy zarba muhim. Hozirgi axborot texnologiya davrida muhimi imijiy. Buni misol uchun siz moliyaviy ishingizni nima deydim, teshiklarni yopishingiz mumkin. Agar misol uchun kelisha olsangiz, lekin sizning imijingiz, ya'ni o'sha xitoyliklardan, xitoydan cho'chish odamlardagi shakllangan fobiya, endi bu narsani qachon oyoqqa turg'izishi bizga ancha noma'lum bo'lib qoladi. O'sha 5 yildan to kerak bo'lsa 10 yilgacha deyishyapti hozirgi holat. Chegaralarning yopilishi ham Xitoyga bu jiddiy zarba. Nafaqat Xitoyga, umuman Xitoy bilan oldi-sotdi qilayotgan qolgan mayda davlatlarga ham jiddiy zarba bo'ldi deb hisoblayman. Ya'ni bitta o'q bilan bunaqa holatlarda bir nechta quyonlarni urishdi. Endi Yevropaga keladigan bo'lsak,
aynen nega İtalya'dan tarqaldatsa, endi o'zi bu mavzu qotdi, qisqa qilib aytib o'taman. İtalya Yevropani eshigi hisoblanadi. Ya'ni hamma narsa İtalya'dan tarqaladi Yevropada. O'sha kerak bo'lsa ilm ham, butun madaniyat ham va Yevropa İtalya o'zgarsa, Yevropa ham o'zgaradi. Bu shunaqa bir sakralni mesta hisoblanadi. Shuning uchun ham İtalya'dan boshlashdi deb o'ylayman. Birinchi zarba. Va eng butta katta zarbani Yevroittifoq qabul qildi. Chunki Yevroittifoq shunaqa bir tashkilot ediki, hamma narsa ularda ochiq, bez viza harakatli va o'sha Angliyani chiqib ketishi, BRICS bu narsa bilan o'sha bir xil kelishi, bu o'sha inglizlarni Italiya bilan kelishib, Yevropa ittifoqiga zarba berishi bo'ldi va bundan eng katta zarar ko'rgani o'sha inglizlarni azaliy dushmanlari nemislar va fransuzlar bo'ldi. Va hozir bularni ham yana o'sha Yevro ittifoqini qayta tiklashi va Yevropani oldinga o'sha holatiga olib kelishi hali ham noma'lum holatda turibdi. Chunki o'sha fransuzlarning o'zi aytayotdiki, bizani oktyabrda, sentyabrda ikkinchi to'lqin kutib turibdi koronavirusni deyapti va hattoki maskalarni umuman kelgusi 10 yillikda, balki 20 yillikgacha o'sha bosh vazir aytib o'tdi. Taqib yurishimiz mumkindir. Ya'ni bu kasal bilan biz yashashni o'rganishimiz kerak deyapti. Shu tomonlama men o'ylaymanki, bitta o'sha Amerika Xitoy mojarosi bo'ldi, o'zaro hal qilishdi hisob-kitobi va inglizlar butun Yevropa bilan hisob-kitobni hal qildi deb hisoblayman. O'sha savoldan savolim anaqa to'liq javob ola olmadim-da, shuni berib qo'ymoqchiman. O'zbekistonda ham mana ko'plab viloyatlarda birin-ketin koronavirus aniqlanib boshlandi. Bittasida 10ta, bittasida 5ta, bittasida 2ta. Umuman O'zbekistonda ham mana shu narsalar uyushtirilgan yoki bo'lmasa shuni qanaqadir kimlardir bajargan deb o'ylaysizmi? Bu yerda O'zbekistonda men misol uchun ikkita faktor bor. Birinchi, O'zbekiston kichkina davlat bo'lgani uchun rostdan ham koronavirus kirib kelgan deb hisoblash mumkin. Lekin mana o'zimni bir shaxsiy fikrim shundaki, bu shunaqa narsaki, ya'ni o'sha holatlar, birinchi kasal bo'lgan ayolni o'zini ham murojaatlarini eshitgandirsizlar, yozganlarini ko'rgandirsizlar nima bo'lganini. Shu sababdan shubhamlicha qolaman, ya'ni O'zbekistonda bu narsani ozgina krutka qilishdi deb ham hisoblayman. O'sha ayol voqeasini qisqacha qilib aytib bering, nimasidan shubha qildingiz? Mana o'sha uchun o'sha ayol o'zi yozgan narsasini aytib o'tsak, o'sha misol Fransiyadan keldi, keyin o'sha atritsatilni chiqdi dedi, analiz topshirdim dedi. Atritsatilni chiqqandan keyin uni yana olib ketishgan. Ya'ni men kasalmas edim, lekin mana kasal deb e'lon qilishdi butun ommaviy axborotlarda. U xotin o'sha Facebookda ham o'zi yozdi. Afsuski uni juda ham yomon qabul qilishdi odamlar. Nu men shu tomondan shunaqa deb ham hisobladim. Ikkinchi tomondan, lekin misol uchun uzr hozir bir minut shu tomondan deb aytib o'tishimiz kerak. O'zi fa faktu virus rostdan kelishi ham mumkin. Chunki biz Xitoy bilan oxirgacha turdik. Ya'ni hatto karantin vaqtida ham Xitoy delegatsiyasi kelib ketdi rasmiy ravishda. Shu tomondan balki virus haqiqatda bordir. Ya'ni bu tomondagi narsa, bitta narsa tushunish kerakki, virusni yo'q demaymiz. Virus bor. Lekin virusni vosita sifatida foydalanish mumkin. Ya'ni bu kruchok. Sizga misol uchun mashina narsalar amalga oshmasa, virus tarqalish tahdidi bilan ham qo'rqitish mumkin. Bu endi uje ancha nima deydi, suvdan o'tgan vosita bu narsalar bo'lgan. Misol uchun o'sha Angliyada ham o'sha chorvalarga kasal tekkanda Angliyani chorva o'sha nima deydi, sanoati deydimi, o'sha chorva xo'jaligi shu darajada zarar ko'rdiki, hozirgi kunda ham inglizlar o'zini o'zi mol bilan ta'minlamayapti, go'sht bilan. Ya'ni Yevropadan go'sht olyapti. Bu ham bir shunga o'xshagan narsa bo'lishi mumkin. Objon aka nimadir demoqchi bo'ldingiz? Xo'p, hozir uyushtirish haqida gap ketdi. Keyin hozir men oxirgi xulosalaridan juda endi haligi to'g'risini hamma narsani o'zining oti bilan aytish kerak. Bakteriyalarga qurol haqida gapiryaptilar hozir. Ya'ni bir davlat ikkinchi bitta boshqa davlatni qaysidir manfaatlar yuzasidan yoki qaysidir to'qnashuv yuzasidan bakteriyadan qurol bilan hujumga o'tish. Bu jiddiy ayblov, bunaqa jiddiy ayblov bilan chiqish uchun ayblovni jiddiyligiga yarasha jiddiy dalillar talab qilinadi deb o'ylayman. Men koronavirus qanaqadir bakteriyalar qurol sifatida foydalanilgan yoki kimlardir tomonidan uyushtirilgan degan ayblovga jiddiy dalil kelmaguncha ishonmagan bo'lardim, ishonmasligini tavsiya qilgan bo'lardim. Bu juda jiddiy ayblov. Endi
bunu tarqalishi nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, virus yoki bakteriya bu tabiatdagi mavjud bo'lgan mavjudotlarning bir ko'rinishi va tabiatda uni turli xil ko'chib yurish, rivojlanish, o'sish mexanizmlari, qonuniyatlari bor va xuddi shu mexanizm va qonuniyatlar asosida u o'zi ko'payishi va ko'payish davomida insonlarga kasallik keltirib chiqarishi mumkin. Ya'ni koronavirus ham milliardlab jonzot mavjudotlarning yer yuzida mavjud bo'lgan bir ko'rinish sifatida tabiiy ravishda ko'payishi, tabiiy ravishda insonlarni kasal qilishi va tabiiy ravishda yer yuziga tarqalishi mumkin. Buni kimlardir uyushtirdi deyishga asos yo'q menimcha. Va shu nuqtai nazardan bizda bitta tushunchani esdan chiqarishimiz kerak emas. Bir narsani uyushtirib, o'shani orqasida manfaat ko'rish bor va bor mavjud holatni baholab turib, o'zi uchun manfaatli yechimlar qidirish bor. Bu boshqa narsalar. Ya'ni koronavirusni menimcha, men qarorim bo'yicha hech kim uyushtirgani yo'q. Tabiiy ravishda bu jarayon tarqadi, lekin shu jarayondan kelib chiqadigan oqibatlarda hamma o'zi uchun qulay bo'lgan urush axtaryapti desek to'g'ri bo'ladi. Jumladan Amerika, jumladan Xitoy, jumladan va boshqa davlatlar. Siyosiy qabul qilinayotgan qarorlar shu vaziyatdan o'zi uchun foydali chiqishga harakat qilish desak to'g'ri bo'ladi, chunki bu bugungi kundagi davlatlarning o'rtasidagi munosabatda ham umuman tarix nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsa, har qanaqangi o'sha vaziyatda davlatlar o'z manfaati nuqtai nazaridan qaror qabul qilishi, vaziyatni o'zi tomoniga qulay bo'lishi uchun burishga harakat qilishi bu tabiiy narsa. Yangilik ham emas. Ikkinchi tomondan oladigan bo'lsak, tibbiy, masalan, tibbiy nuqtai nazarga e'tibor beramiz. Bu epidemiya yoki pandemiyalar yaqin tarixda insoniyatni kam bezovta qilganligi uchun tibbiyotni o'ta rivojlanganligi sababli pandemiya va epidemiyalar insoniyatni kam bezovta qilganligi uchun bu bizga navbatdan tashqari o'ta favqulodda narsadek tuyulyapti. Aslini olganda insoniyat ming yillardan beri turli xil kasalliklar bilan kurashib keladi. Juda ko'p pandemiyalar bo'lgan, juda ko'p epidemiyalar bo'lgan, millionlab insonlar qirilib ketgan va buni hech kim notabiiy deb qabul qilmagan shu paytgacha. Biz yashayotgan davr, tibbiyotni yuksak davr deb aytadigan bo'lsak, insoniyat nuqtai nazaridan, insoniyat tarixi nuqtai nazaridan. Epidemiya bilan tarqalishi, odamlarning juda katta sonda qirilib ketishi holati tibbiyotni rivojlanganligi sababli sodir bo'lmayotgan edi. O'shaning uchun bunga g'ayritabiiy narsadek munosabat bildiryapmiz hozir. Va boya bir narsani aytib o'tdilar, Komiljon aka, o'sha aholisini 5% yer yuzi aholisini 5% kasallansagina pandemiya e'lon qilinishi haqida bunaqa mezonni men bilmayman, ya'ni aholi yer yuzi aholisining qanchadir foizi kasallanish haqidagi mezondan xabarim yo'q. Bir kasallikni biz bilgan mezon bo'yicha bir kasallikni bir davr, bitta vaqt mobaynida bir nechta hududda tarqalishi o'zi pandemiya deb ataladi. O'z nomi. To'g'ri. Lokal holatda tarqalishi esa epidemiya deb ataladi ilmiy tilda. Bu nuqtai nazardan Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti xato malakanada jarayoni degan qarashga men qo'shilmagan bo'lardim. Va shu narsani aytib ketishim kerakki, boya Abdulxon aka qisqa qilib aytib ketdilar, o'sha shaxsiy gigiyenaga amal qilish va insonlarni o'sha jamoat holatida tibbiy madaniyatini yetarli emasligi masalasi. Va bugungi karantin holati pandemiyadan keyin Jahon sog'liqni saqlash tashkilot sifatida naqadar muhim jiddiy tashkilot ekanligi kun tartibiga yaqqol chiqdi dunyo sahnasida. Bundan buyog'iga men taxmin qilaman va o'ylaymanki, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yoki Birlashgan Millatlar tashkiloti fonida aholini salomatligini yoki men jamoat salomatligini saqlashni talablari keskinlashadi. Shu jumladan o'sha shaxsiy gigiyena qoidalari, unga amal qilish va davlatlar tomonidan aholini tibbiy salomatligini mezonda bir me'yorda ushlab turish talablari nuqtai nazaridan kuchayish kelib chiqadi, chunki shu vaqtgacha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bu statistik va tavsiyaviy xarakterga ega bo'lgan tashkilot bo'lgan. Ya'ni tashkilot ma'lumotlarni yig'gan, statistik tahlillarni, ilmiy tahlillarni amalga oshirgan va kerakli davlatlarga tavsiyalarni bergan. U davlat hukumatlari istasa u narsani amalga oshirgan, istamasa amalga oshirmagan. Va bundan buyog'iga bunday yumshoq munosabat keyinchalik, mana ko'rdik, Xitoyda boshlangan narsaning oqibati butun dunyo badalini to'layapti.
Şu noktaya nazardan istergen başka uzun ahalisini ve iqtisodiyotini xavfsiz ko'rishni istaydigan davlat başka hududlardan kelishi mumkin bo'lgan shunday xavflarni inobatga olib birlashgan holatda dünya insoniyatni shunday balolardan himoyalash uchun Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yoki BMT vositasida umumiy mexanizmlarga, umumiy talablarga, qat'iy talablarga kelishi ehtimoli bor va ma'lumki yaqin kelajakda 2-3 yilda shu narsaga jiddiy qadam qo'yilsa kerak. To'g'ri gapingiz, endi men qo'shimcha qilmoqchi edim, siz pandemiya deb 5% bo'lsa pandemiya bo'ladi degan narsalarga men sal yodimdan chiqqan edi. Yo'q, buning uchun qanaqadir bir raqam yo'q, qanchadir foizlar yoki son degan narsa yo'q. O'zi epidemiya, pandemiyaning o'zini grafik nimalari bor, qoidalari bor. Ana o'sha qoidaga rioya qilgan ravishda bo'ldi. Endi bu narsa bu narsani Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini birinchi aybi o'sha Xitoyning o'zida hamma kuchlarni jalb qilmagani bo'ldi. Buni tan oldi o'zi ham. Buni hamma biladi. Ammo bu narsani biologik oruje sifatida ma'lum qaysidir davlatga qo'llanildi deyilishi bu umuman noto'g'ri. Chunki iman boshida bu savol berdilarki, inson omili deganda inson omili bor narsa bu qurol qilib insondan insonga qo'llab bu inson omili emas. Inson omili bu insonning xatosi bo'lishi mumkin. O'sha bir probirka yoki bir o'sha tetraplayt nimagadir umumiy musirga tashlab yuborgan bo'lishi mumkin. Yoki bir narsa o'sha kasallikni yuqtirgan odam o'sha bozor uchoqlarga chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Umumiy ovqatlangan joylarga borgan bo'lishi mumkin. Ana o'sha biologik laboratoriya. Buni ham yoki spesialni qo'llagan bo'lishi mumkin. Bu ham ehtimoldan xoli emas. Ammo bu narsalarga hozircha javob yo'q. Men o'ylaymanki, ha yoki yo'q degan javob albatta bo'lishi kerak. Komiljon aka, siz adashmasam qanaqadir aniqroq gapirishga harakat qilgansiz. Bu narsani Amerika qilyapti va Amerikani qo'li bor degansiz. Bu o'sha yuqorida aytgan fikrlaringiz nuqtai nazaridanmi bu ham yo boshqa yana bir sabablar bormi? Chunki aytgansizki, avval koronavirus birinchi o'zi shu Amerika tomonidan kashf qilingan. Va bu yana shu narsa qilinyapti degan gapni aytgansiz. Yani o'zi koronavirus bilishlik kerak mana 60-yillarda bu o'sha sinf deydimi turi kashf qilingan-da koronaviruslar sinf deydi. Ma'lum, men shuni to'liq sizga men tushuntirib o'tsam koronavirus to'g'risida sizlarga informatsiya berib o'tsam, men buni o'rganib chiqdim mana shu dekabr oyidan beri shuni o'rganaman. Koronavirus birinchi bo'lib bizni Sovet ittifoqida 74-yilda topilgan. Undan oldin topilgan, albatta 1600-yilda topilgan o'zi. Koronavirus inson organizmimizda doimo bo'lgan. Hozir mana sizda ham hammamizda koronavirus bor. Bu hozirgi COVID-19 emas. Bu boshqa koronavirus. U inglizcha qilib aytganda harmless deydi. Zararsiz. Zarari bor, qanday zararsiz koronavirus bor, hammamizda bor hozir. Lekin bu COVID-19 umuman boshqa kasallik. U 1974-yilda topilgan bu narsa. Bu koronavirus insonda borligini topilib, bu narsalar nimada biokimiya, biologiya kitoblarida, ilmiy muassasalarda bu narsa bo'lgan. Va shuning uchun ayrim dorilarni ko'rsangiz, o'sha sovet paytida hozirgacha ishlab chiqilgan dorilarni annotatsiyasini o'qisangiz yoki Mashkovskiyni dorilar annotatsiya kitobi bor, farmkomitetda bor, menga Yunus Hojayev sovg'a qilgan edi, hozir ham o'zim bilan bor. Yunus Hojayev tanisangiz kerak, u farmkomitetni boshlig'i edi, farmatsevtik institutida prorektor ham edi. Hozir bilmayman, borlami yo'qlami bilmayman. Mana shu joyda ham ayrim bir dorilarni annotatsiyasida protiv koronavirus degan so'zlar bor. Buni undan tashqari Lysol degan nima bor? Bir sanitarni suyuqlik bor. Bu latta yoki bir spray, ano sepadigan yoki qo'l tozalaydigan Lysol degan bor. Ana o'shanda ham bundan 1 yil oldin sotib olgan odam o'qidiki, 100% koronavirusni ham o'ldiradi deb yozib qo'ygan joyi bor ekan. Endi bu koronavirus har doim biz bilan bo'lgan, lekin bu mutatsiyaga uchragan COVID-19 bu yangi bu virus. Albatta, koronavirus oilasidan
Lekin bu yangi, bu mutatsiyaga uchragan virus. Shuning uchun koronavirus oilasi bir emas, yuzlab.